Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Biroz avval Paxtakor Nasafni O'zbekiston Super Kubogida 1-0 hisobida mag'lub etib, kubokni boshi uzra baland ko'tardi. Uchrashuvdan keyin matbuot anjumani tashkil etildi. Anjumanda dastlab Nasaf bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev qatnashdi. O'yin sifati u qadar yuqori bo'lmadi. Bitta xato natijaga ta'sir qilishini bilar edik. Gol o'tkazilgan vaziyatda himoyada parokandalik kuzatildi. Bugungi o'yin o'tgan yilgi Super Kubok o'yinini yodga soldi. Paxtakorni g'alaba bilan tabriklayman. Bugun Husniddin Aliqulovni tavakkal qilib hujumga tushirdim. O'yinni qutqarmoqchi bo'ldik. Oybek Bozorovning yo'qligi Sherzod Nasrullayevga ham ta'sir qildi. Salafyov jamoamizga yaqinda keldi. Hali o'yinimizga kirishib ketmadi. Nafaqat unda balki tajribali futbolchilarimizda ham ko'p xatolar bo'ldi. Masalan, Stanoyevich va Muhiddinovda. Golni yaxshilab tahlil qilamiz. Bizning talabimiz boshqacha edi. Qaytaraman, bugun ko'p xatolar bo'ldi. Goldan keyin hujumga berilganimiz uchun Paxtakor bemalol qarshi hujumlarga o'tdi. Navbahor vakillari bugungi o'yinimizni kuzatdimi? Ular nafaqat bugungi o'yinimizni, balki Turkiyadagi hamma o'yinimizni ham ko'rib o'rganib chiqishdi. Lekin biz keyingi o'yinga balki sxemamizni va tarkibimizni o'zgartirarmiz. Bosniyalik hujumchi litsenziya olsa bo'ldi. Agar uning holati yaxshi bo'lsa, balki Navbahor bilan o'yinda maydonga tushishi mumkin dedi Ro'ziqul Berdiyev. Anjumanning ikkinchi qismida Paxtakor bosh murabbiyi Slavche Voyneski va uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi bo'lgan Dragan Cheran qatnashdi. Uchrashuv juda qiyin bo'ldi. Juda shakllangan jamoaga qarshi o'ynadik. Birinchi navbatda jamoa a'zolariga rahmat aytaman. Ular maydonda bor mahoratlarni ishga solishga harakat qilishdi. Nasafga qarshi o'ynash oson bo'lmadi. Birinchi bo'limda raqib futbolchilarga imkon bergan holda o'ynadik. Ikkinchi taymda esa to'p nazoratini o'z tomonimizga og'dirgan holda g'alabaga erishdik. Super Kubokni qo'lga kiritdik va bundan buyon xotirjam bo'lishimiz kerak emas. Mavsum yakunida ham sovrinni qo'lga kiritgan holda matbuot anjumanida qatnashishni istayman dedi Slavche Voyneski. Juda prinsipial o'yin bo'ldi. Kubok finaldagi mag'lubiyat uchun revansh olishimiz kerak edi. Mavsumni yaxshi boshladik. Hozir ko'zimizni ochamiz va 3 kundan keyin Samarqandda yana bir qiyin o'yin kutib turibdi. Yana bir bor chempionlikni qo'lga kiritmoqchimiz dedi Dragan Cheran. O'yin yakunlangandan so'ng Nasaf hujumchisi Husayn Norchayev jurnalistlarga qisqa intervyu berdi. Avvalambor bu birinchi o'yin. Bahs so'ngida biroz toliqish asoratlari sezildi. Shuning uchun mag'lub bo'ldik deb o'ylayman. Paxtakor kuchli jamoa. Ular bilan o'yindan so'ng xatolarimizni ko'rib oldik. Xudo xohlasa keyingi o'yinlarda yaxshi harakat qilamiz. Navbahorga qarshi uchrashuvda yaxshiroq o'ynab, muxlislarimizni xursand qilish niyatimiz bor dedi Husayn Norchayev.